Tokyo Olimpiadasi doirasida bugun yana bir sportchimiz oltin medal uchun muhim qadamni tashladi. Bokschimiz Bahodir Jalolov yarim finalda britaniyalik Fraser Clarkga qarshi ringga ko'tarilib, ishonchli g'alabani qo'lga kiritdi. Bellashuv 3-chi raundda Clarkning jarohati tufayli muddatidan avval yakunlandi. Endi Bahodir Jalolov 8 avgust kuni bo'lib o'tadigan finalda amerikalik Richard Torresga qarshi ringga ko'tariladi. Ma'lumot o'rnida, hamyurtimiz ushbu raqibi bilan avval ham jang qilgan. 2019-yilda bo'lib o'tgan boks oqshomida Jalolov amerikalik raqibini og'ir nokautga uchratgan edi. Biz finalda bokschimizdan yana ana shunday ishonchli g'alabani kutib qolamiz. Bugun bo'lib o'tgan yarim final bahsini esa Surxondaryolik muxbirimiz Sobit Qaynarov Sariosiyo tumanida, aniqrog'i Bahodir Jalolovning xonadonida uning oila a'zolari bilan birgalikda tomosha qildi va ularning hayajoniga guvoh bo'ldi. Bugun 4-avgust biz Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Afrosiyob mahallasida Bahodir Jalolov xonadonida turibmiz. Bugun sportchimizning navbatdagi jangi bo'lib o'tadi. Biz esa ushbu jangni Bahodir Jalolovning oila a'zolari va yaqinlari bilan birgalikda kuzatamiz. Bizni Bahodirning onasi Sabohat Jalolova kutib oldi. Har bir ota-ona uchun farzand iqboli eng katta baxt sanaladi. Sabohat opa o'g'lining navbatdagi jangini katta hayajon bilan kutyapti. 2016-yil turmush o'rtog'ining barvaqt vafotidan so'ng bir o'g'li va 2 qizini yolg'iz voyaga yetkazgan ayol jigarbandini g'alaba qilishiga ishonch bildirmoqda. Yurt iftixoriga aylangan sportchining xonadonida esa bugun yaqinlari jamuljam bo'lishgan. Ularning yagona niyati Bahodirning g'alabasi edi. Nihoyat jang boshlanish vaqti ham yaqinlashdi. Jang oldidan sportchimizning bobolari duoga qo'l ochdilar. Jang boshlandi. Barcha hayajonda sportchimizga omad tilashmoqda. Natijaga erishildi. Ona uchun esa o'g'lining ringga chiqishini kuzatish qanchalik mushkul ekanligini yaxshi bilamiz. Shu sabab Sabohat opa va sportchimizning bobolari bilan taassurotlari haqida suhbatlashdik. Farzandi g'alabasini ko'rish har bir ota-ona uchun baxt sanaladi. Mana men hozir farzandimni hozir yutug'ini ko'rib, bilasizmi, qanaqa hayajondaman. O'zimni dedi, qayerga qo'yishga joy topolmayapman. Farzandi har bir ota-ona farzandi yutug'ini ko'rganda albatta ko'ziga yosh keladi. Men hozir ko'z yoshlarimni ham tiya olmayapman. Xudo xolasa o'g'lim mana 6 medallarni olib keladi. Hech ham kutmagandim, televideniye kelishini ham kutganim yo'q. To'g'risi, xudo xolasa nasib bo'lsa 6 medallarni ham oladi. Siz bunga ishonasiz, to'g'rimi? Men bunga ishonaman. Xudo xolasa Olimpiadani ham eng yaxshi sportchini meni o'g'lim olib keladi. Bahodirjonni shu g'alaba bilan avvalam bor tabriklayman. Ishonamanki 6 medallarni oladi. Bahodirjonni mana shu Olimpiadaga borgandan buyog'i shu har kechayi kunduz biz cholli kampir ikkalamiz qo'limiz duoda. Bahodirjon 6 medalni olib, yuzi yorug' bo'lib O'zbekistonimizga keladi. Biz ham Bahodir Jalolovning yaqinlarini navbatdagi g'alaba bilan qutlagan holda uning final jangida omadlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Sobit Qaynarov, Ishqobod Himmatov, Zamon informatsion dasturi uchun Sariosiyo tumanidan maxsus tayyorlandi.